Turklisi special. Qadrdonlaringlar. Yoshlik do'stlar baribir boshqacha. Alhamdulillah. O'zbegim asl choyxonasida Abdumajid akamni mana qora guruchli oshlaridan. Mashalloh. Special. Bismillah. Bismillah. Sirfda bilasiz. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Anaqa ekan. Mazasi Boshqacha. вообще special, необычный boru. Gap yo'q bolalar, rahmat. Молодец. Bunaqa bo'ladi deb kutmadim to'g'risi. Amallab yeb yuboramiz dedim, majburlab, lekin mazasi zo'r ekan. Mana shundan yeb sizlar ham. O'zbegim asl choyxonasi Yunusobod. Ibrohim uzatur. Вообще chiqibdi yo'l ekan. Gap yo'q lekin Abdumajid aka boplabsizlar qora guruchdan. Tepasida mazasini ko'rib gap yo'q lekin. Anaqa Tailanddan olib kelgan. Special. Bilmaganlar tagiga olib ketibsiz o'ylaydi. Lekin gap yo'q. Молодцы. Qozon kabobi ham special yeverasizlar. O'zbegim asl choyxonasi. Special. O'zbegim asl choyxonasi Yunusobod. Muhammad Nosir masjidini oldida shundoq. Bemalol masjiddan ham chiqib ko'rsa bo'ladi. Mana ulfatlar bilan bizga juda ham ma'qul keldi. O'zbegim asl choyxonasi. Turklisi qadrdonlar bilan diydor. Special. Abdumajid akam qora guruchdan osh damlab beradilar. Abdumajid akamni qora guruchdan oshlari yetib. O'zbegim asl choyxonasiga Yunusobod. Special.